aktyorda nohaqlik deyilyapti. Voy, qishloqni deyapti-mi sizga? Qancha pul topasoy? Vashi fikri qizil o'zgarsin. To'yga nima chiqasiz? Agar mavoda chiqa olmasak, shu bilan raqib to'tadamiz. Agar haq bo'lar emas bo'lganda o'sha bolani yuttirardik. Ya bravo! Hammaga salom. Bugundan boshlab YouTube tarmog'ida vlog. Ishga tushadi. Stop bering. Vlog to'g'risida gapirib bersam, unda biz Zo'rtv telekanalining boshlovchilari bilan Zo'rtv telekanali haqida hamda suratga olish ishlaridan sizlarga alohida bir qisqacha ma'lumot, reportaj, qiziqarli jarayonlarni berib o'tamiz. Mana hozir endi birinchi olamiz. Mana assalomu alaykum. Futbol show loyihasining rejissori Kozim aka. Muxlislar tomonidan ajoyib rasm. Hozirgina yangi yilga sovg'a qilishibdi. Rahmat kattakon. Kozim aka, futbol show to'g'risida gapirib bersangiz. Futbol show imkoniyati yo'q bo'lgan, sharoiti yo'q bo'lgan, katta futbolga kirish uchun imkoniyati umuman nol bo'lgan, chekka-chekka iqtisodiy borlarni ham shu imkoniyatni berib, ularga qaysi bir shans berib, katta futbolga olib kirish maqsad qilib. Nihoyasiga yetdi futbol show. Nihoyasiga yetdi. 3-4 ta bolani katta-katta birinchi liga, ikkinchi ligalarga qo'shilishdi. Xursand bo'lishdi. Xudo xolisa, ikkinchi mavsumini ham, ikkinchi sezonini ham qilish. Yaxshi, yaxshi. Omad. Real Hit ijodiy uyushmasining xonasi, Real Hit ijodiy jamoasining xonasi. Bu yerda Real Hit loyihasi, aktyor loyihasi, futbol show loyihasi. Shu yerda ishlab chiqilinadi, montaj ishlari, ssenariy ishlari, rejissyorlik ishlari hammasi shu yerda o'ylanib, keyin tasvirga olish jarayoni chiqib ketiladi. Bo'lish kerak, bo'lish kerak. Sanga o'xib ketdi. Mana manzarani tomosha qilinglar, azizlar. Abasiga qalaysiz? Yaxshi, yaxshi. Aktyor loyihasi ishtirokchisi. Aktyor loyihasida Obijonga biz balet qiluv deyik. Obijonimizni yaxshi ko'ramiz deyishyapti. Muxlislaringiz ikki ostingiz aytib qo'ying. Hammaga rahmat. Loyiha davomida o'zingizga eng yoqqan rolingiz, parodiyangiz. Isbot bor, isbot. Endi hammasi yoqadi, bilmadim, lekin tomoshabinlar ko'proq pisa yoqdi. Pisa yoqdi. Yo'raki, birinchi savolim, nima ekansiz? Kamiga oldirib yubordik, xolisa. Ko'rsating, eksklyuziv qilaylik. Keyin, keyin, o'zgandan keyin. YouTube'dagi hammaga assalomu alaykum. Kanal do'zi. Kanalim ham bor, o'sha yerda lichni kanal. Reklama qo'y. Muxlisga tushuntirib bering. Tomoshabinlar, tomoshabinlar ichkaridan hali ko'rmagan. Bu o'zi katta joy, pastda yangi joyimiz bor-ku. Shunday joyimiz, montaj xonasi bu. Mana shu yerda ijod bo'ladi. Tanishtiring odamlarni, hammani bitta-bitta tanishtiring. Xotirasiz. Mana shu yerda anaqa bo'ladi, nima? Nima, nima? Hozir. Mana divan katta edi, mana shu yerda uxlab bo'l, mana shu yerda qolib ijod qilamiz. Mana qilamiz, dunyoda qiladi deydilar. Mana Jamol aka xonatim. Yaqinroq kelib yaxshilab olinglar. Aktyor loyihasini, Real Hit loyihasini boshidan oxirigacha ijod qiladigan hammasini sizlarni chiroyli ko'rishingizga sababchi bo'ladigan odamga qo'yishimga kechib qo'ying. Bu odam bilan yaqinda tanish kelak kelsa, kanal gullaringlar. Mana o'z aktyor finalini montaj qilib keling. Diyorbek Bekjonovdan eksklyuziv. Mana shuni aytgan mana. Qizig'i jonli ijro. Koreya haqida yoqqan, yoqmagan muxlislarni gapirib bersangiz. Koreya yoqdi, yoqmagani bo'lmadi, yoqdi hammasi. Hammasi yoqdi. Ha, zo'r bo'ldi Koreya. Oh no, oh sorry. Wow, what? Oh my god, oh no. Oh no. Oh my god. I know. Oh, tira. I'm well. O'zi birinchi bermoqchi bo'lgan savolim bor edi o'zi sizga. Zo'rtv telekanaliga kelgan kuningiz, birinchi marta kelgan kuningizni shu ertalabdan uyg'ondingiz. Zo'rtvga bugun borishim kerak. Shu narsani tasvirlab bersangiz, demoqchi edim.
unaqa boshni unaqa jiddiy qaramaganman lekin. Bu narsaga jiddiy qaramagansiz kelish. O'qishda o'qiyodim, imtihonga tayyorgarlik bo'lardi. Shuning uchun unaqa jiddiy qaramagan. Shu kelib-kelib sekin qiziqish bo'lib televideniyaga sekin qiziqib ketganman. Yoshligimdan lekin unaqa televideniya sohasiga qiziqmaganman. Bir savol bor ekan, bu qilgan ishlaringiz tush bo'lib uyg'onsangiz oddiy yigit bo'lib qolganingizda nima qilgan bo'lardingiz? Tush bo'lib qolsa zo'r edi, chunki agar shu hozirgi fikrlashim bilan tush bo'lib qolsa balkim yana boshqacha narsalar qilib tashlagan bo'lardim. Mani kim bor ekan? Mana hozir muxlislardan sovg'a keldi. Bunga qaynoq suv quyish rasmiy chiqdi. O'sha kaladi bilmaysizmi? Yo'q, yo'q ekan. Diyorbek Bekjanov qanday qarindoshingiz? Qarindosh emas. Qarindosh bo'ldi ekancha. Yaqinda bo'ldik qarindosh. Yaqin, eng yaqin do'stim. Yoshligingizdan biri. Yoshligingizdan biri. Yoshligingizdan biri. Mayda kimoyamsizlar anaqa. Kollejdan. Yosh bo'lganmiz. Aktyor loyihasi to'g'risida. Sen nimaga to'shtoshga o'xshaydi juda ham. Yo, to'shtoshga emas, aytaman narsa. A real hit konserti bo'lgan edi 1 yillik. O'shanda bolalar parodiya qilib chiqqan. Keyin o'sha konsertdan keyin xalqqa rasa yoqqan. O'sha parodiya yoqqan. Keyin shundan keyin bu ham yoqatini bo'lib ketgan. Savol bor edi, men bilmayman, Diyorbek Bekjanov unaqa baqirib gapiradi. Assalomu alaykum, qadrli tomoshabinlar. Mahmud Rashidov, Shahzoda Muhammedova, Alisher Uzoqov. Men ovozimni sig'dira olmayman, lechimni. Bu narsa. Ey, jinni o'qib nima deysiz bunga? Aktyor tanqidga uchradi. Hozir mana anaqa askerlar. Savolam bor bu to'g'risida. Aktyorda nohaqlik deyilyapti. Nimaga nohaqlik deyapti? Nohaqlik. Mana aktyor kursini korrupsiya. Kimdandir pul olganimiz yo'q masalan. Biz hammasini yaxshi ko'ramiz, hammasiga birdek narsa qilamiz. Shuringlar qo'ydik-ku, balli. Men ham nohaqlik bo'ldi deb. Mana tirik bo'l. O'rtoqlar ichida o'tirib degan shunga gap topishadi hozir. Ya, ne gap? Biz bular bilan yangi ijod narsa qilamiz. Sardor olib chiqaymi? Ha, mana qarasizda. Endi hammaga mehr tushib qolgan odamlar, mayli qaysidir joyda balkim kimdir adashgandir. Nohaqlik bo'lgan adashgandir. Endi bilmanda, hamma ham inson. Yoqtirib qolgandan keyin shunaqa. Mana bunaqa 100% so'r qilmaydi biz. Qaysidir kichkina joylar balkim adashgan, balkim adashmagan. Endi bitta narsa bor. Odamlar mehr tushib qolgandan keyin u ishtirok yaxshi qatnashmasa ham ularga zo'r ko'rinaveradi. O'g'at degan narsa bor. Bu yutishini xohlaveradi. Mumkin. Lekin menimcha bu yerda pul aralashmadi. Menimcha u juriylarga masalan u juriylarga pul taklif qilib bo'lishini o'zi xato, u juriylarga pul kerak emas. Nimaga biz Ozodbek Nazarbekovni chaqirganmiz? Ularga pul kerak emas rostdan. Keyin bitta narsa, biz yangi juriylarni chaqirdik. Ichida eskisi bitta ikkitasi bor. Shuna masalan Shahzod Muhammedov ketdi, yo bo'ldi, Asqar aka yo bo'ldi. Yangi yuzlar chaqirdik, ko'rsin. Lekin Palbergen teng bo'lib qolganda Sardor Abdumanov kallasini ishlatdi, har biri yutib qoldi. Bu yerda hammasi chesni. Endi aktyor o'zini hamisiga bog'ladi. Biz o'zimiz kelishdik. Sizlardan iltimos, shu yerda hayat bir ovozdan kelishib shu fikrga keldik. Bu oxirgi bellashuvda Sardorni g'olib deb topdik. Birinchi o'rin, tabriklab qolamiz. Aktyor ko'rsatuvini birinchi o'rnini egallagan ishtirokchi Sardor Abdumanov bo'ldi. Ikkinchi mavsum qanaqa bo'ladi? Ikkinchi mavsum jonli jala bo'ladi. Diyor mana hozir atrikasini qo'yiladi. Diyor mana hozir ko'rganingizda mana jonli ijroda Diyorbek kuyladi. Bekorga qilingan yo'q bu. Keyingi safar jonli bo'ladi. Yoqin Xo'ja Umarov qatlashamanda otgan ekan. Rostmi? Shunaqa dedimmi? Yuribdi yo. Shunaqa gap yuribdi endi. Bir ma'nom yo'q. Hozir ketib qoldi, hozir o'tib ketmasdi. Ya mayli, kelsin. Demak, o'sha Umarov kutamiz. Iqtidori ham, ovoziga ham. Yo'q, hozir mana qolasi, muxlislar. Yorug'ujan aniq olasizlar deydi. Yo'q, kastingda mardi maydon. Albatta kastingda bo'ladi. Hozir o'shanga ham gap bo'ladi. Qayoqdi qishloqlarga, boshqa shaharlarga borilmasdan. Voy. Toshkentda qisi hech kim ko'rmayapti. Voy, qishloqdilar yo'qmayaptimi sizlarga? U bitta gap aytingmi? Bitta gap, ular ham odamku, ular ham olish kerak. O'zbekistonda kimdir qiziq. Senga yoqmayaptimi Samarqandda, Farg'onada yurganimiz? Yo, menga hammasi yoqadi. Real hit loyihasini hamma sonini to'xtatmasdan ko'raman. Instagram sahifamiz storiesimizga Jahongir Xo'jayevga atalgan savollaringizni beringlar deb yozganmiz. Bu yerda nafaqat hozir yana o'qiyman. Qachon Surxondaryoga kelasiz, Jahon aka?
Surxondaryoga xudo xolasa, boramiz. Hozir planlar qayerga borish? Moskvaga bormoqchimiz, o'xshab qolsa. Sizning ham ovozingiz ajoyib ku. Nega o'zingiz qo'shilib aytmaysiz? Bunaqa savollar ko'p bo'lgan bo'lsa kerak menimcha. Ha, aytarmiz xudo xolasa. Sergey Bezrukov mana 50 yoshda aytdi-yu, qo'sh 40 yoshdan 45 yosh. Aktyor, aktyor Sergey Bezrukov. Ha, Sergey Bezrukov. Biz ham aytib qolarmiz. Qaysi futbol klubiga qiziqasiz? Qaysi? Oldin Barselona va hozir umuman futbol qiziqmay qoldim. Vaqt bo'lmayapti futbol ko'rishga. Bilmadim, unga jay ko'ring demayapti. O'zbekiston bilan kimdir o'ynasa ko'raman. Koreyada misol uchun suratga oldingiz, mana hozir dam olasiz. Yaqin orada tasvirga olish jarayonlaringiz yo'q. O'rniga boshqa narsa olamiz-da. O'rniga boshqa narsa olasiz. Sen bo'lib bu ahvollariga olamiz. Ya, uning sekreti yo'q. Xo'p. Ahvollari degani tomonlar. Eksklyuziv bo'ladi. Oxirida baribir majbur qilaman. Qaranglar, sizlarning kanalga berilmadi, o'zim kanalim uchun ishlaganman. Kanalimda shatkan orasi nima borligini ko'rasan. Real hit 2 yillar davom etyapti. Qachon yopasizlar? Shunga yaqinroq zerikmandingizmi? Endi ishim bor edi. Zerikmayman agar menda masalan chet ellarga chiqsa, uy olib chiqsa, ash zerik. Mana Koreyaga bordik, maza qildik, to'g'risi. Ham uy olib boshqa chiqdik, ham dam olib keldik. Endi o'sha anaqa nima desam, obnovleniya kerak-ku, mana o'sha shunaqa qilmoqchi. Agar mavoda chiqa olmasak, shu bilan raqib to'xtatamiz. No god! Agar boshqa chet davlatlarga chiqmasang, raqib to'xtatasiz. No! Sariq bolani o'zi nima qilishdingiz? Sariq bolanimi? Mana bitta narsa. 40 tashlaydi, mana bitta. Qilmaymiz yo, nima deysiz narsa qilib bo'ldi. Mana chet elda har bitta xonanda yoki har bitta xohlagan odamning kanallari bor ekan o'zini. Bizda mana endi YouTube rivojlanmoqda. Ha, ertaga masalan u orqali mana sen qo'z sizlash kerak. Ha, siz qilyapsiz. Sen siz. Qo'ysan ko'm ro'y intervyu. A o'tdi odamlar shunaqa olib o'zinikini joylashtirar ekan. To'g'ri. Keyin sari bola deb ochdim. Jahongir Xo'jayev endi undan oz o'zgartirib olsa bo'ladi, lekin sari bola tezroq topsa bo'ladi, lekin. Telegram qilib ketmoqchi ba'zigini. Sari bola. Ha, yo, kerak, har bitta odamni ana shaxsiy uyda olgan narsalar bo'lishi mumkin. Kimgadir qiziq to'g'rimi? O'shanga anaqa blok qo'yib qo'ymasanglar. Ha, blok. Sari bola, yo, muxlislar ham ko'radi-da. Bloklamayapti videolaringiz, o'rtavini narsalarni qo'ysiz, bloklamayapti. Ha, endi sizlarda-ku afterski. Menga shunaqa bo'yapti. O'shanga aytmoqchimanki, sari bola kiringlar. Kurli endi. Yuri Duch degan odam bor, bilasizmi? Intervyu oladi bu odam. Butun YouTube-dami? YouTube-da. Aytaman, YouTube-da hozir hamma ko'tariladi. Ana Sanjay ham YouTube-da ko'tarildi. YouTube-da ko'tarilib ketdi. Yuri Duch degan odam hammaga bitta savol beradi-da. Mashhur savoli bor. Qancha pul topasiz oyiga? Nimadan? Вообще o'zi. YouTube-danmi? Вообще o'zi mana bir oylik ishlab topadigan pul. Prebil. Prebil. Uni har safar har xilda. O'rtacha. Butni turganlarni bilmaydim men. O'rtacha. Ya, uni aytmayman. Efirni hamma ko'rayapti-yo hozir. Ko'p. Shunisi bilan shunisi qiziqda odamlar qancha. Uni sarqaman deb o'qilishdi. Hamma sekret lavat, men o'zim ham unas bor. Mana kanalni bemalol e'lon qilaman. O'rtacha ayta olmaysiz. Yo, kanalda hammasini dasturlar, tablizasini chiqarib qo'yaman. E, to'yga nima chiqib qolsiz hozir? Pulga? Yo, o'zi вообще nimaga? Bir oyda chiqsam-chi, uzoq borsa ikkita yetib chiqaman. Ha, mashta qoshda niyat qilganmiz. Yo, bu yo'q, yo'q. Bo'ldi, bor, keyin. Yo'q, boshla o'rgandim. Bura olasizmi? Zato yetar videolarimiz. Men uzoqdan chiqarib, yo, siz stavka qo'ya olmagansiz. Prosta ko'ngillar chiqarib berishadi. Tak, borish kelishingizni qilib berishsa. Yo, stavka ham bor, baribir. Stavka bor, ha? Yo, stavka qo'ymasa bo'lmaydi. Yo, agar rostdan chin muxlisman, deb anu, takazat qilib beradi. Men ham chin muxlisman, desam, shu tekinga borib beraman. Agar stavka qo'ymasa bo'lmaydi. Dutski butski yo'sa mana cherali cheray. Cherajeraga bittasi muxlisi yorasan. Deyishki muxlisi mashinasini taqilatibdi. Ochganda men to'yimga kelavering debdi. Qancha bo'ladi desa paloncha deganda ke men uncha pulim yo'q, men sizni rostakasi muxlisman. Sizni deb o'sha 80-yildan boshlab anaqangiz albomingiz bor. Bo'lay uyimda deb bormadi. Agar bor bo'lsa men to'yingga tekin yoraman. Boribdi uyga. Borsa haqiqatdan o'sha disklar, plakatlargacha boradi. Keyin sanani belgilashibdi. Keyin kepti to'yga kelgan ekan, ashula aytgandan keyin o'rtada tushgan pullar bo'ladi-yu, viloyatda ko'p qilsa. O'shani ham mana to'yana deb qoldirib ketibdi. Ya, bravo! Agar haqiqatdan shunaqa muxlis bo'lsa, 100% bor beraman. Jahongir akadan hozir mana Sariq bola, nimaga Sariq bola kanal nomi, shuni hozir aytib beradilar. Men bilaman, sizlarni bilasizlarmi yo'q bilmadim, hozir mana aytib beradilar. Ha.
Qora yoqmas shunga, lekin sariq la kamu. Sariq bo'ladi. Sizga sariq desam, siz uchun anaqa g'alati bo'lmaysiz. Yo'q, sariq bo'ladi, siz g'alati bo'lmaysiz. Sariq desa g'alati bo'ladi. Jahongir akani birinchi marta men umuman hayotda ko'rganim, birinchi marta 2014-yil. Birinchi marta. Birinchi marta. İlk marotaba 2014-yil mana men degan loyiha bo'lgan. O'sha loyihada ko'rganman. Diyoraka bilan o'ynaganmiz shunda. Mana Diyoraka bilan internetda. Qo'yamiz. Sariq bolalar o'ynadi videoni. Sariq bolada emas, shu yerda qo'yaman hozir mana hozir videosi ketadi. Demak, navbatdagi ishtirokchilarimizni kutib olamiz. Oh. Yulduzxon ehtiyot bo'ling, bular menimcha robot. Robot bo'lsa kerak. Oho. Yo'q, bular odam ekan. Demak, yana bir bor o'zingizni tanishtiring. Bekjonov Diyorbek, Xo'jayev Jahongir. Sahna ortida hayajonlar? Ha, azgicha bor baribir. Albatta, hayajon bor. Ketdi robot o'ynagansizlar bo'yamoqlar. Zo'r bo'ldi. Yaxshi. Qaysi payt? Institut paytimi yoki kollej paytimi? Qanaqa tandem bo'lgan? Ajoyib raqs. Institut paytida birinchi kursda raqsga qiziqardik. Shu kollejdan o'tgan narsa. Kollej paytida konsertlarga borib yurganmiz. Kollejda raqs darsi bo'lardi. Shu raqsga yaxshi. Azar sonlar bilan mana men degan loyiha bo'lgan, xuddi coverlarga o'xshagan. Qatnashganmiz, yutqizib chiqib ketganmiz. Ya'ni juda ham bir yutqizganmiz. Ya'ni hech g'alati narsa bo'lgan, vokal bo'lgan, ashular, vokal, raqs har xil narsa-da. Har bitta yo'nalishga yutuq bermagan. Yo, har bittasi beradi. Yo'q. Общий bo'lgan. Общий. Yo, o'sha yerda men bo'lganman, modelga bergan. Ha? Vokal bo'yicha. Vokal bo'yicha bergan, anaqaga bergan, beatboxerlarga bergan. Ha. Yana kimga? Yana bitta er xotinlar bor, raqs charchatgan. Oshpazlarga bergan, bo'ldi. Xo'p. Tepadami xonamda? Akkreditatsiya. Oz pastga tushamiz menimcha. Hozir olib kelishyapman. Instagramingga birimiz foyda. Sani umuman shuncha. Sani Diyor bilan ikkita qo'yma, Diyor bilan birga chiqamiz. Hozir shu o'sha payt. O'sha paytda. Ha. Og'ir gapmi? Shu tasvirga olish jarayonida rejissyorlar qilgansiz. Bo'lishdi. Uni odamlar biladimi yo'q, bilmadim. Jahongir aka rejissyorlar qilganlar o'zlari o'sha yerda. Bitta emas, ko'p rejissyorlar. Yo, endi rejissyorlar ko'p bo'lgan, komanda berish Jahongir aka bo'yinda bo'lgan. Masalan, o'rdayman, keyin. Qo'ya hammani dekoratsiyalar. Polatkan izroq. Aktyor loyihasi boshlangandan beri Jahongir aka necha kilo yozdingiz? Konkretni yozib ketdingiz, chunki aka realni yozib ketdingiz. Oldi, vaqt ishlamasin. Hozir esingdan qanaqa? Yo, men rostdan aytaman, rostdan aytaman. Ketdigan. Jahongir aka ketar bo'ldi. Har bitta o'rni mashina o'qigan birdirib ketgan esingdan? Jo, ozdingiz-ku? Ha, ozib ketdi bir. Ko'zi kerak, bir 7-5 kilo, ha? Soshdim. Anaqangizda ta'sir qilmadi. Keyin saroyingizga ta'sir qilmadimi bu narsa? Shu sar. O'zingiz sotdingiz. Ya, yaxshi. Shimla katta kelib qoldi, o'shandan bilsa bo'ladi. Men yuzingizdan sezdim. Sariga. Men yo'q, hozir baribir ozatdi endi. Men qanday ozon. Chunki ovqatlanish tartibi buzilibdi. Jamolam. Tartib buzildi. Bir mahal ovqat yeb yurgan. Kuniga bir mahal ovqat. Jamolam ozib ketdi mana. O'tiraveraman. Oldim bundoq qilganim yirtilib ketardim. Ozim. Kesiladi-da. Kesilmaydi, qoladi.
Jamol aka to'g'risi aytmoqchi, alohida gap bor Jamol aka. Yaqinda bo'lib o'tgan. Ommaviy axborot vositalari o'rtasida bo'lgan turnirda. Turnirda yaxshi darvoza bandogasiz. O'zi aslida futbolchimisiz? Bo'lganman. Bo'lgansiz. Nimaga? Tennisga qiziqasiz. Montajga qiziqasiz bu yog'iga. 16 yoshga to'lgan paytim o'ynolmayman, kelajagim yo'q degan anaqa nima deydi? Fikr. Ya, ichki hissiyotlar o'zlari. Shunaqa anaqaga olib qo'ygan. Ha. Trenerlarga rahmat buni. Trenerlarga yozamiz sizni. Ya, shunaqa vaziyatda bo'lganman. Odam ikki xil bo'ladi-da. Kimdir Yo'q, kimdir rag'batdan rivojlanadi, kimdir ta'qibdan. Bunday qilaman. Men rag'bat eshitsam, ishimni yana yaxshiroq qilishga harakat qilaman. Ta'qib tunog'i ko'tara olmayman. Ta'qib bo'lgan, ruhiy cho'kish bo'lib qolgan. Bo'ldi, o'ynamayman men futbol. Men o'sha payt hozir meni bo'yim 1.95 sm. Realni. Payt men 1.70 edim 16 yosh paytim. 1.70 ga ham bormaganman. Bir menga ikkita keladigan bolalar bilan konkurensiya qilardim. Ular ichida Botral Ergashev meni oldi, Navbahor klubi darvozaboni o'ynab ketdi. Omad tilayman bolaga, juda meni yaqin do'stim. Shu raqobat men ularga konkurensiya sazdalar qila olmayman deb o'ylab tashlaganman shu bilan. Lekin qarang, taqdir taqqosozi bilan Zo'r TV telekanaliga montaj ustasi bo'lib ishga kirgansiz. Lekin 1 yildan keyin, 1 yil bo'ldimi yo 2 yilmi? 2 yildan keyin 17-yil fevral. 2 yildan keyin, 2 yildan keyin Bunyodkor stadionida Bunyodkor stadionida darvozabonlik qilib turibsiz. Shunaqa to'g'ri. Nima desam, futbol, futbolda nima deydi? Erishmagan narsam yo'q, xudo nasib qilgan ekan. Ba'zi bitta don o'yin bo'ldi, qisqa vaqt, lekin 30 mingta muxlis oldi, ko'pda tepishib, bizani olaylik. Sportning o'yiniga buncha odam tushmaydi. Zo'rta futbol shu Olimpiya kuniga bag'ishlangan futbol shu anaqasida. 30 mingdan oshuv muxlis qarshisida mana Jahongir ham o'ynagan o'tdi. Darvozabonlik qilyapsiz. To'p surish nasib qilgan. Ichingizdan o'tgan hissiyotlar. Mazza qilganman. Men ko'rib, sizni men ko'rib, men mazza qilyapman. Qanday to'g'ri? Shunchalik mazza qilganmanki, futbol payti qilmagan seyflarimni qilib tashlaganman. To'p san'atkorlarida Afruz guruhi. Muzaffar Havri vaziyat. Baraka to'p darvozabon. Oyliging ko'tarildi. Abdurahmon. Shtraf! O! Shtraf! Afruz guruhi. Gol! Muhammad Ali da top zarba berse bo'ladi. Darvozabonga 5 baho. Baraka top. Shukr aka, hozir bilasizmi, darvozabon juda ham ajoyib seyf qayd etdi. Noqulay holatda yiqilib turib ham oyoqlari bilan to'pni bartaraf etdi. Bu ham qiziqarli fakt, Jahongir aka telekanal bo'yicha eng yosh o'zini production bor, prodyuser. Prodyuser. Bu qanaqadir o'zini og'irligi bormi narsa? 50 kilo o'shunday. Yo, men misol uchun mas'uliyatli darajada. Mas'uliyatli deyapman, to'ppa to'g'ri ham, yo'q ekan. Mas'uliyat ham bor. O'zi yaxshi qilgan. Boshlovchilik qilsa bo'lar ekan. Bor, bor mas'uliyat. Endi uni gapir berishini kelib ham ko'rsa biladi. Ish ko'p. Sarvar da. Suv keldi. Ha, mana suv keldi. Get.